أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله كحمد بسن يرتكن رب مزج شكران لرمز بسن سزج بزج ينا نصب وليتكن بو إبادت لر بو أنلر بو حالت لرنا الله İcabat kısın. Allah-u Tebarek ve Teala basıp giden kademlerimizde acir bir. Acir. Acir. Acir de yani Hazirem Arapler bu sözü işlete de acir. Acir ucra sözleri bilen. Yani şu icara mesela taksi niye mi acir deydi? Ucra deydi. Şu taksi bilen geplesseniz palancaydan palancaya bar koyarsan falan son verirsen. Şunu adını acir deydi. Hazirem şunu işlete. Yani bir narsani evaziga beriladigan narsani ajr deydi. Aha, tushunarli. Allohumma ajri qancha ekan uni kim biladi? Kitoblarda. Qisqaroq qo'yitamiz, hozir bizda mavzu katta. Ibn Abbos radhiyallohu anhumoni keltirgan hadisi Qudusiylarda shunaqa mazmunlar bor. Bandam mening mag'firatimdan rahmatimdan umidvor bo'lib bir savobni niyat etsa men o'sha bandamga o'sha savobni to'laligicha ajrini berarman uni bajarmasa ham voy o gaplarni qarang Robbimizga niyat qilganimizda niyat qilgan zahotimiz Alloh taborak va taolo ajr berar ekan-ku ketida aytiladi. Bandam gunohni niyat qilsa, bajarmasa unga gunoh yozilmaydi. Agar gunohni niyat qilib bajarsa, unga bitta gunoh yozaman deydi. Ya qilgan niyatlarimiz, yomon ishlarimizga o'sha ishga yarasha gunoh olar ekanmiz, ketida aytadi. Bandam mening rizoyim uchun amal qilar ekan, unga ajrimni 10-10dan 700 barobarigacha va undan ortiq ko'paytirib berarman deydi. Mana shu yerda qiyosiy bir narsani keltirganlar. Allohi taborak va taolo qiyomatda jannatga olib kirgan rahmati tushgan hamma nozil bo'lgan bandalariga rozimisizlar bandalarim, rozimiz, Robbimiz sendan rozimiz degan tovushlar kelar ekan, nidolar bo'lar ekan. Shunda eng kam past jannatni eng past tabaqasidagi eng past quyidagi mo'min hozirgi dunyoda mavjud shohlarni 40 mingidan ko'p mulkiga ega bo'lar ekan. 40 ming shohni mulkiga ega bo'lar ekan. Allohim ajring qancha? Uni kim biladi? Birodarlar, Robbimizni ajridan umidimiz bor. Allohimning mukofotidan umidimiz bor. Gunohlarimizni kechirilishidan umidimiz bor. Allohi taborak va taolo ajridan bersin. Gunohlarimizni kechirsin. Soniyani Hazrat Payg'ambarimiz Rasul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e durudu salavat ve selamlarımız olsun.